Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Qanaqa ishram qildirsamkin degan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar. Videoda oldidan like bosib, podpiska bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmaysizlar. Xudo xohlasa ishlarimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Arzonmi, qimmatmi? Siz necha pulga qildirgansiz, hammasini yozib qoldirasiz. Xudo xohlasa, eshikrom kerak bo'lsa ham bemalol o'zimizga murojaat qila olasizlar. Eshiklarimiz high-tech fasonda bo'lgan, 08 qalin MDFda, мокрый цвет da. Gullarni qoraga bo'yaga berganmiz. Hop, laklari глянцевый bo'lgan. Lakni качество sini ham ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Oyna bo'lib chiqqan. Hop, romlari, eshiklarimiz mana tuzilishi, eshiklarimiz magnitli zamonlarda, mana magnitli bo'ladi. Hop. Mana 100% magnitli Sora Kilit brendini chiroyli idealniy zamonlaridan. Kesaklarimizdan mana MDF o'zidan bo'ladi. Qalinligi 15 sm, eni 4 sm. Kvadratini 750 ming so'm ichida qilib beramiz. Eshiklarimiz mana bekami ko'z. Qalinligi ham 4.6, 4.5 sm bo'ladi. Kesaklar mana 18 qalin MDF. Egalari shunaqa narishlarga, kanizlarga sidon fason tanladi. Xohlasanglar kanizdan boshqacha narishlarga gul o'ydirib berishimiz ham mumkin. Hop, yana buni oynalari oq yevraka gullik. Ponni germetiklangan. Romlarniki ham xuddi shunaqa. Ponni germetiklangan, sovuq kirmaydi. Eshiklarimiz ponni rezinkada. Ponni mana rezinkasi bor. Xudo xohlasa tepalarniki ham, yonboshlarniki ham hamma yoqda rezinkasi bor. Umuman sovuq kirmaydi. Yopilganda ham taraqlamaydi. 750 ming so'mdan qilib berganmiz kvadratini. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Buni eshigimiz sifatini qanaqasini ko'rsatish uchun ochib qo'ygan. Mana Bluetoothning shpanglet, hamma yo'q xudo xohlasa original. Bundan arzonroq ishlarimiz ham bor, bundan qimmatroq ishlarimiz ham bor. Crash dismi, qanaqasini xohlasangiz hammasidan bor. Oq, коричневый. Xudo xohlasa chiroyli qilib xizmatinglarni qilib beramiz. O'zbekiston bilan доставка miz bor, kelishilgan holda vodiy bo'ylab bepulga o'rnatib beryapmiz hozirda. Xudo xohlasa aloqaga chiqa olasizlar o'zimizga. Eshik qildiraman degan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar. Videoga like bosib, podpiska bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmaysizlar, xudo xohlasa. Kanal nomidan chiqadigan bo'lsanglar, xudo xohlasa chiroyli qilib скидка da chiroyli narxlarda yana qilib beramiz. Hammaning uyiga shunaqa eshiklar nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.